Topshiriqni davom etib ekranlar oldina zo'r chirkli avvalida g'amlar kechiruvchi millatdoshimiz O'zbekov Firg'at Husaynovichni chaqirib olamiz. Bugun u o'zining 55 yoshlik motor yubileyin qarshilay. Eligi motor g'amir bayrami bilan ona, jiznasi Silman, opasi Farida, bola aniqlari bilan. Xolida opasi, jiznasi Oysa, Rashida shingasi g'oilalari bilan ixlosdan qutlilar. Eligi qutlovlarga barcha tug'an tomashalari, qida-qidashalarida niq tilab qo'shilalar. 55 yillik bizning oilada g'ajoyib aqlli, motor xuluqli 4-chi bola tug'di. Bola shaqdanoq ul bek tipli, sabr, jingsizg'anib ishlarga yaratuvchi yigit bo'ldi. Ulg'ayg'ash oila qurdi. Tüpşük bola bularak eti-yeniyimiz yanında kalıp birge yaşadılar. Turmush ittashi, kelinimiz de bizning büyük akıllı kişi. Eniyimiz bilen bir uyda 10 yıl, etiyimiz bilen 30 yıl bir avızdan yaşadılar. Tipli kengeşlerin, tecrübelerin jiyip, oğlarını terbiyelep turdular. Kızganışka karşı ikisi de eti-yeniyimiz yoqti dünya bilen hoşlaşıp ulgurdilar. Farida kelinimiz bugün de bizni tip uyda qarshi olib uzatib yashi. Ona da, enime de zo'r rahmatlar aytamiz. Tuğan yoqqa qaytib, qo'noq bo'lirga mumkinlik tug'dirganlari uchun. Biz ularga, Firg'atga, oilasi bilan bek zo'r o'ngishlar tilaymiz. Esenlik, sog'lik, jon tinchligi, tan salomatligi, iymon boyligi yo'ldosh bo'lsin. G'amirda de bola aniqlar qayg'isi ko'rerga yozmasin. Nindi oldingizda maqsadlar bo'lsa, shularga borisina da erishirga mumkinligingiz tusin. Qutlab motor yubileyi bilan eni bizga tilak ketirdik. Ona ixlos ko'ngilimiz bilan salomat bo'l deb jitkirdik. Baxtlari oning toshib tursin. Jayin yog'gan yomg'ir shekilli. Senday botir, aqlli enilar bu dunyoda bo'lu ikili. Qadrlarga tirin, hurmat topi, xotining bilan tegiz yashagiz. Tug'anlaring bilan birgalashib bu dunyoda motor yashnagiz. Eng aqlli, eng qadrli kishi bizning uchun u sen enimiz. Qutlab motor yubileying bilan uzun g'amir senga tilaymiz. Qadrli Firg'at Husaynovich, yaqinlaringizning bor tilaklari shinga oshsin. Baxt daryosida gizib, motor g'amir kechirigiz. Yaşlığım jilkenler jigi Sonlap bulsa da qaytasıydı Ötkenni bulmay qaytarıp indi Yigire yıllarım Burulup qaradım Kızın yaprak Kıyılsa da Yazda kaman uylarım Gümürge Türlüsün turu kildi gürülge Sağış kaplasa ayaz kugünü Şatlık yılmayıp açtı küngelini Yigire yıllarım Barılıp qaradım Kızın yaprak Kıyılsa da yazda kaman yigire yıllarım
Xudayga, rahmet dünyaga, Suygen yarıma